sizga o'tirib olib, men simay qarayman. Men qarayman, labiz o'z chiroyli, nima labizga yil qilgansiz? Demang, ko'rimi? Sizga kerakki, qilgansiz chiroyli. Bizga ham kerakki, qilganmiz. Ko'rimi? Chunki labiz chiroyligi desiz, nima yil qilgansiz? Demang. Mana ona Allohdan shunaqa tug'ilganman men. Mas ketaman. Mikrofon. Nensi qaytadan. Mana qarang. Chiroyli mana shu gapingizga men javob beraman. Mana ona mana shuni qanday qilib chiroyli tutib qolasiz? Stilist ekan.